Ayollar, ko'pchilik mandan so'raydi, sochingizni qaysi краска bo'yaysiz deb, chunki mana bunaqa yaltirab turadi, ichida keratini ham bor, biotini ham bor. Biotini o'zi aslida nima? Ko'pchilik aytadi: "Va sochimni краска bo'yaganimda oqarib ketyapti sochlarim", deyishadi. Buni ichida biotin bor, наоборот, sochingizni oqarishini oldini oladi. Tez oq tushayotganlarga oqarishini yo'qotib ham beradida. O'zi biotin ichib yurgin, soching oqarmaydi deydiku. Buni ichida tayyor biotin ham va 30dan ortiq vitamini bor. Sochingizni 45 minut краска bo'yab qo'yganda, sochingiz полный vitamin bilan boyib oladi va mana shunaqa yaltirab, jilovkoron bo'lib turadi. Bir xil aytadi: "Va yuvganimdan keyin sochimdan rangi chiqib ketyapti", deydi. Bunda hech qanaqa rangi chiqib ketmaydi. Undan tashqari, bizada Oyjon sochlari oqda, uncha muncha краска olmaydi oqlarini. И mana shu краска da bo'yaganimizdan keyin полный zo'r olib beradi bemalol. Mani masterim ham mana shu professional bilan birga bir yuradi deb doim aytadilar. 30ta, 40ta, 50tadan oladilar shu краска dan. Va bizada bunaqa salon seriyasini ham bor, bu ham профессиональный. Bemalol sochinglarni xohlagan и yana xuddi qanaqa rang bo'lsa, xuddi shunaqa rang chiqazib beradi.